Assalomu alaykum chora olamidagi ishqibozlar, chora olami muxlislari, YouTube'daki bozor trendi kanali muxlislari, agar siz mabodo yangi ko'rayotgan bo'lsangiz bu kanalni, mehmon bo'lsangiz, obязательно podpisatsiya tugmasini bosib qo'yish sizdan chiqmasin. Qadrli muxlislar, agar sizda yangi bo'lsangiz, bugun mana bozorimiz ko'rsatdi. Bugün mana 7. oktyabr sanasi qadrli muxlislar 2022-yil Qashqadaryo viloyati Kitob tumani Kitob mol bozorida bizga mana bozorimiz boshlanganiga ancha bo'ldi. Mana bozorimizning tepadagi plandan ko'rinishni ko'rsatib boraman sizlarga. Akajonlar, muxlislar, podpisatsiya tugmasi sizdan chiqmasin. Xudo xohlasa bundan keyin ham bundanda yaxshi videolar ishlashga harakat qilamiz. 2 gün oldin Chiroqchi klubida mol bozorida bo'ldik mana. Xudolarga pastga tushib, yaxshi videorolik ishlashga harakat qilamiz. Videodagi kamchilik va xatoliklar uchun akalar uzr so'rayman oldindan. Xo'p, agarda video yoqqan bo'lsa, like bos eslasdan chiqmasin. Qolaversa menga yordam bo'layishdi. Ko'proq podpischilar yig'ish. Agarda o'z qiziqishingiz bo'lsa, o'z fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Qadrli muxlislar, shu o'rtada yana bir narsani eslatib o'tay. Agarda sizning telefoningiz videoni xiraroq ko'rsatadigan bo'lsa, bu bizning aybimiz emas. Buni videoni sifat darajasi, kachisivasi sizning telefoningiz rusumi va sizga keladigan internet tezligiga bog'liq. Agar internet tezligi qanchalik yuqori kelsa, video shunchalik kachisivasi yaxshi ko'rsatib boradi, tiniqlik darajasi. Agarda yana uni ham imkoni bo'lmasa, ekraningizning o'ng tarafini tepasida nastroykasiga kirib, kachisiva video degan joyi bor. Mana shu joyga bosib 480, 240, 720, 1080 keladi. Hech bo'lmasa 720 pozitsiyasi qo'yib olib ko'ringlar mana. Hozir pastga tushib, bozorimizga kirib, ko'zga ko'rinadigan yaxshi mollar bo'lsa, ishlashni boshlaymiz akajonlar. Qadrli muxlislar, yana bir narsani eslatib o'tay, yana qaytadan oldindan uzr so'rayman. Podpisatsiya tugmasi eslasdan chiqmasin va like bosish eslasdan chiqmasin. Agar malol kelmasa sizlarga. Hozir pastga tushib, nasib bo'lsa boshlaymiz videoni. Qadrli muxlislar, mana syomkamiz boshladik. Mana Kitob mol bozorida biz. Hukizlarni joyiga biz. Mana bozorimizdagi eng oldi katta hukizimiz mana. Golshteyn parodasiga mansub. Mana qadrli muxlislar. Aka qayerdiki bu? Meniki. Charsabs, ha? Choshdan taraf. Bu agar kecha Chiroqchi mol bozoriga chiqmadim mabodo, shunaqa chiqib, nech pul deyapsiz? 25 million. 2 yosh bormi o'tgan, ha? Biror nima so'rashdimi? Biror nima qilishdimi, yo'qmi? Nech pul? Jazman. Realni bo'lgan savdosi, ha? 19 millionga berishmadi. Buzovlikka olganmiz saga. Buzovlikka olganmiz. Garan qilmadimi? Goshdin nozik bo'ladi, tuvda suvlar deyishadiki, agar kasal-pasal bo'lib, tuyoqlari garan qilgan yo'qa. Mana qadrli muxlislar. Goshdin faqat o'sadi-da, buni boqishdan oldin 4 yoshni to'ldirish kerak bu mana. 4 yoshga to'lgandan keyin yemga tiqsa bo'ladi. Lekin juda katta narsa o'kitadi. Yeplab bo'lmaydi bu. 3 pulga bormi? 19 suratdi, surayapti dedilar endi. Mana Shved parodaga mansub ho'kizimiz. Hali yosh ekan bu. Boqma. Qancha deyapsiz aka? 22 million. Jazma suraldim yo'qmi? Suramadi. Qadrli muxlislar. Mana golshtenimiz hozir ketidan ko'rsatib boraman. 14dan bemo'da 12 mana 2 yosh. Agar iplasa naslga ham yomon emas ekanligin. Nasl yo'nalishi. Qadrli muxlislar, mana boqmalari, mana shvitla. Mana yana bitta katta ho'kizimiz akala, menimcha savdosi ketyaptimi yo'qmi bilmadim. Buni mana. Bu yerdan
mana bu bizimiz boqilgan tayyor suv ishga. Nech pul gapdi aka savdosi? 20 so'm bo'libdi, 20. Yaxshi, olib qo'yaver. Pullik gurun 20siga, 20ga yo'q, ha? Qaydim ola, qaydim ola. Shuni bitta reklama. 20 millionga berilmayapti mana. Yur, yem qo'yma. Egasini ham ola, egasini. 21 biz sotamiz aka, 25. Ustiga 21 million bo'lsa barak, ha? Bozorlikka 20 qildi. 20 ga xaridorlar ko'p mana. Ye bo barak aka shu mumrakka bitta olib ber. Qadrli muxlislar, mana Shved parodiga mansub buzoqchamiz. Kichiklashib ketdi. Xo'p, akamiz 12 millionsin, 12 millionsin deyaptilar mana. Biron kishi so'rarmi shuni? 12 million. Ha, so'rashi 12 millionmi? Yaxshi bir qutdilik aka. 12 million so'rashdi mana shu. Necha oylik aka? Necha oylik, necha oylik? 7. Berish kerak, yaxshi pul bo'pti. Mana yana shvetimiz. Nararoqda kattaroq bor edi, hozir ko'rsatib o'tamiz. Mana navbatdagi shvetimiz. Savdosi bo'ldimi aka, yo'qmi buni? Mana 1 yoshdan o'tgan bu. 1.5 yosh bo'lishi ham mumkin. 1.5 yosh. Buni realni savdosi bo'ldimi, yo'qmi? 14.5 yosh bo'ldi. 14.5 ga yo'q, ha? Necha oylik dedinglar? 1 yoshi 4 oylik dedingiz, ha? 10 million. 14 millionga yo'q dedilar. Yaxshi yegan ekan lekin. Yaxshiroq yegan ekan. Kitlari. Hop, qadrli muxlislar, davom etamiz. Realni savdolari chiqmayapti-da, ustidan kusti borardim. Bugun bozor atmosferasi juda ham yaxshi holatda mana. Zo'r-zo'r malla shvetlar kelgan chiqib bozorga. Yaxshi shvetlarimiz kelgan malla. Mana bu yerda bitta zo'r. Mana akalar toza shvet. Bobba. Toza shvet. Kallalar ham chiroyli, rangi, poyalarini qaranglar mana. Usadi. Assalomu alaykum akalar. Yaxshimisiz? Chamayapsizmi akalar? Aga, nech pul deyapsiz? Nech pul savdosi bo'ldi? 17 million. 17 millionga yo'q mana. Naslga so'rashgan. O'sha hisoblasa ancha past bo'ladi bulingiz. Yo'q, bo'lmas ekan. Kitob tumani Xalovatda mola. Endi muxlislarimiz orasiga agar naslga qiziqadiganlar bo'lsa, agar loyim sotilsin. Sotilmay qolsa mana telefon raqamlarini aytamiz. Nechilik? 97lik. 97lik. 588 23.31 mana akamiz nomerlari. Xo'p, Kitob tumani, Shahrisabz tumanidan kim bo'lsa, qiziqadiganlar bo'lsa, yaqinda ham chiroqchi ham bor. Agar naslga kerak qidirayotganlar bo'lsa, mana mana shu qizimiz. Ikkiga kirmaganlar. Mana naslga necha oylik, ikkiga yaqinlashgan, ha? 15 oylik, 1 yosh, 3 oylik. Buni o'zini xotiga mana yedirish kerakda, bunaqa bosib bemash kerakda o'zini xotiga. Bitta ikkita araga sigirga qo'yib tursa ham mol bo'shashadi, o'zini qo'yaveradi. Mana 17 millionga bemayotgan ekanlar endi. To'g'ri savdosini ko'rganim yo'q.
Mana boqma boqma yo'nalishdagi novoslarimiz mana nisbatan kichikroqlari mana. Shuni qancha deyapsiz aka? 12 bahosi aka. 12 milyonsam. Savdosi bo'ldimi yo'qmi buni? Savdosi bo'ldimi? Savdosi 8.5 9.5 bo'lsa bo'ryapti. 9.5 milyon. Ko'r. Yaxshi bo'ldi. Nay. Olu kamda bozorlagan. Yem qimmat, yemish qimmat. Mana savdosi kitobda nechmi so'rayaptilar? 16 milyonmi? 16 milyonsin bular so'rayotgan ekan. Yaxshi mo'rganing. Mana navbatdagi nechmi qilishyapti buni? 12 qilishyapti. 12 bilansin. Bizo mana mo'rganing. Mana. Mana shu savdo bo'ldimi yo? Tamiz. Bunisimi? Ha. Pro'dan. Bunun 3 milyonga bir marta. Yaxshi ekan suyaklari. Yo'q bo'lmas. Tarmash ham yaxshi navosimiz ekan. Bu adashmasam gruppamizga ham qo'yiladi. Voy, bo'ldiga sen tushiring. Bu joydan gap. Qaydim olib be? Voy, bilay. Qaysi tipdi? Ha, ishlasa qilmaydi bu qizga. Tipos qo'ygan ekan. Yaxshi mo'lga, zo'r mo'lga menga yoqdi lekin. Kadrni yaqinlashtiramiz. Qozoq oqboshimiz. Bu nechiga bo'ldi aka? 10 million. 10 millionga yo'q, ha? Berish kerak, yaxshi bo'lgan. Bu kichaygan yaxshi narsa. Zo'r bir. Na, 16 milyonga so'ralyapti hali ham. 16 million so'm. Realni pullik guringa. Qadrli muxlislar, mana sigir bozorimizga kirdik. Yaxshi sigirlar bo'lsa, agar ko'rsatib boramiz mana. Juda sifatli sigirlar kirmaydi, ha? Neroqlari bo'lsa ham ko'rsatib beramiz. Mana bu yerda bitta german turibdi. Mana o'sha germanimiz. Ash, katta narsa ekan, keyin sal qarriroq bo'lib, bitta bir 5 ta tuqqa. Ha, bilmadim.
Bo'g'oz mi aka? Tegdiradimi? 7 oylik yetuk bo'g'oz ha? Qancha deyaptilar? 18 million aytilish ha? 20 shvet. 5-chisi bo'g'oz mi deyman-da, gitdi. Menga so'rayapman. Bir kunda ha. Yetti oylik yetuv bo'g'oz 18 million so'm. Yo 4-chi yo 5-chi tug'ishi bo'ladi endi bu. 5 bo'lsa kerak mana. Sizga normal ekan. Mana qadrli muxlislar, Shvid parvodagi ishqibozlari. Mana sigirimiz navbatdagi. 6 oylik bo'g'oz deyaptilar. Torda bak şunga. 6 oylik bo'g'oz, nechinchisi bo'g'oz? 2-chisiga. Nech pul? 20 million kam bu. Sutchi. Hozir ham 8 ta sut bor, 6 oylik bo'g'oz. Balasi uyga-da. Mana 2-chi tug'ishga 6 oylik bo'g'oz 14 million so'm so'rabdi. 14 million so'm. Bosh tarafdan kuzatish iloj bo'lmayapti-da buni. Yengilroq. Hozir bir imkonini qilamiz. Mana mana shu sigirimiz. Golshteyn parodasiga mansub sigirimiz mana. 12 yarim million so'raldi mana shu. Boya ko'rdim. 12 million 500 ming sigir bordi. Bu ham bir 4-chi yo 5-chi bozor chiqishida. Otolmayaptilar. To'g'ri kelmayapti, bilmadim. 12 million 500 ming. Qadrli muxlislar, mana Shvet parodaga mansub. Bu mana shu ikkovi bitta sigirni balasi ekan. Mana bu o'tgan yildik kattaroq, 1 yosh katta. Undan keyin buni tuqqanda. Bunachi nech bildiyapsiz buni? Ha? Qillimi? 9 million 600 ming so'mdi. Hali qochmagan. Yo'masgan ekan kallalari. Buzovliga shoxini kuydirish kerak ekanda bir vashim. Chiroyli chiqar ekan. Ukasini ham. Qarasa mol bo'ladi yaxshi. Kallalari chiroyli ekan. 9 million 600 mingga bermabdilar. Ukasini nechi bir ukas? Aka 8 yarim million deyaptilar buni. Ana Jona bozorga kelganda qadrli muxlislar. Yaxshi sigirlar yo'q boshqa chiqmadi. Bo'lsa videoga olardim. Nisbatan boqmoqchi bizlar mana. Nish bir yuribdilar. Gapni ishla. Sizda diktan bo'lsa, aka menga tushiring aka. Bit bo'lsa, yana mana shu bu kichamiz 7 million 200 ming so'm so'ralibdi. Yo'q. 7 million 200 ming so'm. Gitti mi lan 200 bin? Gelecek de ortamından gelsin.
YouTube'a yapıyorum abi. Ne lan battaki? Bu pizzamız. Toplam mı lan 600 bin? Bir mi yaptı? Toplam mı lan 600 bin? İki ve bir cüge 20 5 milyon 500 bin vardı. 25 yarım milyon. Oh. 12 milyon ya 13 milyon. Kaçtı bak abi. Hiç bilen? 15 yarım gibi yürüm attı. Savdası böyle mi yok mu böyle? Bana satılgan variantlarımız hayriyeti 25 milyon 400 milyon. Bana savdası kitaptı. Kınam keçiş kolda 25 milyon 400 binsin bana sotilgan variant. Yaxşı simiz gene egen tayyor su işge. Kedi mi oğlu? Çırakçı değil mi? Keçiş aşağımken çırakçıdan biri alıp koyduk YouTube'ya. Mana yaxshi sweetlarimiz, mana shu ikkovi ham yaxshi sifat bo'lgan. Bular savdosi bo'ldimi, yo'qmi hech? Ikkovi ham bo'ldim savdosi. Nech pullar? 14 million 800 ming. Mashinasi, ha? Nargisichi? Boshqami? Mana shu 14 million 800 ming so'rab. Tur bilan sa. Qayerda mola? Yakkabog' tumanidami? Ha, yaxshi ekan, zo'r. Qadrli muxlislar, kunam kech qoldi. Ko'ldan kelgancha bozorimizni mana aylandik. Ko'zga ko'ringan yaxshi mollarni ko'rsatib bordik mana. Shu joyda videomizni yakunlaymiz muxlislar. Agar video yoqqan bo'lsa, o'z likingizni bosishingizni iltimos qilib qolardim. Juda muhim menga sizning likingiz. Sababi kanalimiz yaqinda ochildi, ishga tushdi. Ko'proq podpischik, xudo xolasa yig'imoqchimiz. Ma'qul kelsa, agar podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying. Bundan keyin ham xudo xolasa yaxshi videolar ishlashga harakat qilamiz. Yaxshi joylarga borib, bitta ikkita planlarimiz bor. Tuzib bo'lingan, o'sha yerga boramiz nasib bo'lsa. O'z fikringizni kommentariyada qoldiring. Ma'qul kommentariyaga bo'lsa agar videodagi kamchilik va xatoliklar uchun uzr so'raymiz hamda qo'pol gaplar bo'lgan bo'lsa unga ham uzr so'raymiz qadrli muxlislar. Sog'lik salomatlik sizlarga.